Biz bilmagan narsalarimiz juda ko'p ekan. Oylik daromadim 4 milliondan ko'proq. 15 kunda sartarosh bo'la olmaysan deganlarga 10 yildan keyin erishadigan natijam yo'q. Assalomu alaykum do'stlar, men Asilbek Ahadov, Akademiya Otaekulatov a'zosiman. Akademiya Otaekulatov o'qishini bitirib, ish bilan ta'minlandim. Hozirgi oylik daromadimni 5-6 million so'mga chiqarganman. 15 kunda sartarosh bo'la olmaysan deganlarga Akademiya Otaekulatov isbot bila oldi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, men Alim Qog'abek, Akademiya Otaekulatov a'zosiman. Bu akademiyada ham o'qib, ham ish bilan ta'minlandim. Hozirgi oylik maoshim 4-5 million. Biz bilmagan narsalarimiz juda ko'p ekan. Bu yerda bilmagan narsalarimizni barisini o'rgandik. Assalomu alaykum azizlar, men Obijon Hasanboy, Akademiya Otaekulatov a'zosiman. Men o'qish davomida ish bilan ta'minlandim. Hozirgi kunda oylik daromadim 4 milliondan ko'proq. Bu yerga kelib 10 yildan keyin erishadigan natijamga hozirdan erishib bormoqdaman.